birinchi dekabr sanasidan boshlab ohangaron tumanida joylashgan chinor yo'l patrul xizmati postida transport vositalarining to'siqsiz harakatlanishi uchun yashil va qizil yo'lak tizimi joriy etildi mazkur yangi tartibni ommaga tanishtirish maqsadida press tur ham uyushtirildi vazirlar mahkamasining yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasiga zamonaviy axborot texnologiyalarini joriy etish to'g'risidagi qarori talablari asosida respublikamiz hududida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash yo'l transport hodisalarining oldini olish huquqbuzarliklarni o'z vaqtida aniqlash va ularga barham berish maqsadida qator ishlar amalga oshirildi joriy yilning birinchi dekabridan boshlab ohangaron tumanida joylashgan yo'l patrul xizmati statsionar postida inson omilini cheklagan holda transport vositalari to'siqsiz harakatlanishini ta'minlash maqsadida yashil va qizil yo'lak tizimi joriy etildi 2022 ming yigirma ikkinchi yil birinchi dekabrdan boshlab chinor hamda namangan yo'l patrul xizmati maskanlarida qizil va yashil yo'lak tamoyili ishga tushdi hozir mana chinor maskanida tashkil etilgan qizil va yashil yo'lak tamoyili bo'yicha sxema ko'rsatilgan ekranda yuk transport vositalari belgilangan tartibda hajm va vazn parametrlarini o'lchovchi nazorat punktidan o'tishi kerak bo'ladi haydovchilar harakati davomida kameralarga duch kelgan vaqtida kameralar transport vositasining davlat raqam belgisini qayd etadi va transport vositasi yoki me'yoriy hujjatlar bilan bog'liq kamchiliklar aniqlangan taqdirda tablolar orqali qizil yo'lakka o'tishi bo'yicha ko'rsatma beriladi belgilangan tartibda oltmish kun muddat ichida bartaraf etilmagan qarzdorlik holati mavjud bo'lsa qizil yo'lakdan harakatlanish kerak bo'ladi qizil yo'lakda harakatlangan haydovchi to'xtash joyiga yetib keladi va ma'muriy amaliyot xonasiga murojaat qilish kerak bo'ladi murojaat qilib aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etgandan so'ng qizil <gazı> yo'lak oxirida o'rnatilgan kamera transport vositasining davlat raqam belgisini yana bir marta qayd etadi va kamchiliklar yo'qligini tasdiqlaganidan so'ng shlagbaumlar avtomatik tarzda ko'tariladi va haydovchi yo'lida davom etishi mumkin bo'ladi yana bir muhim jihat qidiruvda bo'lgan transport vositalari aniqlanganda ushbu transport vositalari darhol to'xtash joylariga qo'yiladi agarda qizil yo'lakda harakatlanish kerak bo'lsayu lekin haydovchi yashil yo'lakka o'tib harakatlansa buni kamera aniqlaydi va belgilangan tartibda yo'l patrul xizmati maskanida o'rnatilgan tablolar hamda ovoz kuchaytirgichli moslamalar inspektorlarni ogohlantiradi inspektorlar haydovchini to'xtatishadi qizil yo'lakka o'tib harakatlanishi kerakligi bo'yicha tushuntirish berishadi va ma'muriy amaliyot xonasiga murojaat qilish mumkinligini e, ko'rsatishadi ishtirokchilar shuningdek maktablarda yo'l harakati bo'yicha dars o'tishga mo'ljallangan sinf xonalar bilan tanishib chiqishdi tadbir yakunida tashkil etilgan press konferensiyada esa hududlardagi blogerlar jurnalistlar onlayn tarzda ishtirok etish imkoniyati yaratildi savollarga mas'ullar tomonidan javoblar qaytarilib tushuntirishlar e, berildi